Aziz muhlislar, assalomu O'zbekiston dasturini to'g'ridan-to'g'ri jonli efirda tomosha qilyapmisiz va biz dasturimizni suhbat bilan davom ettiramiz. Qadrli muxlislar, yuqorida aytib o'tganimizdek, 10-iyuldan 10-avgustga qadar yurtimizda yong'in xavfsizligini ta'minlash bo'yicha dolzarb 30 kun oyligi o'tkazilmoqda. Ushbu tadbir haqida batafsil ma'lumot olish uchun bugun studiyamizga Favqulodda vaziyatlar vazirligi mas'ul xodimi Hakimov Jaloliddin akamizni taklif qilganmiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Jaloliddin aka, nimaga aynan 30 kunlik deb nomlandi mana shu tadbir? Yong'inlarga qarshi menimcha yil davomida hushyor qaramog'imiz lozim. To'g'ri, biz Favqulodda vaziyatlar vazirligi davlat yong'in nazorati organi tomonidan yong'in xavfsizligi to'g'risidagi qonun hujjatlari, o'zimizning ichki normativ hujjatlarga asosan biz yil davomida tun-kun xizmat tashkil qilamiz. Lekin shu davr masalan, kunlarni keskin isishi, odatdagidek ob-havo harorati ko'tarilishi odatdagi ob-havodan bu demak yong'in xavfsizligini ta'minlashni jadallashtirish taqozo qilmoqda. Bunda faqat davlat yong'in nazorati organi emas, keyin jamoatchilikni, korxona tashkilotlarini, vazirlik idoralarini, hokimlik organlari bilan hamkorlikda ommaviy axborot vositalarini jalb qilgan holda bu tadbirlarni olib borish taqozo etmoqda. Ya'ni aynan yong'inlar tahliliga qaraydigan bo'lsa, yildan yilga shu kunni odatdagidan isib borishi bu yong'in xavfini keltirib chiqarmoqda. Ya'ni bu davrlarda elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyoj ortmoqda. Bu o'z navbatida yong'in xavfini keltirib chiqaradi. Shunga bu davr o'sha dorzar 30 kunda belgilanishi yanada bu yong'in xavfsizligini ta'minlashlarni jadallashtirish, ya'ni keng jamoatchilikni jalb qilish maqsadida bu tadbir o'tkazilmoqda. Shuning uchun buni hukumat darajasida, ya'ni Vazirlar Mahkamasining shu 418 sonli farmoyishi asosida barcha vazirlik idoralariga, korxona tashkilotlariga, Favqulodda vaziyatlar vazirligiga, keng jamoatchilikka hammasiga shu tegishli o'ziga yarasha vazifalar belgilangan. Tushunarli. Demak, havo harorati ko'tarilgan sari yong'in xavfi ham ortib borar ekan, ya'ni elektr energiyaga tushayotgan yuklama oshib borayotgan, to'g'rimi? To'g'ri. Tushunarli. Jaloliddin aka, mana 10-iyuldan 10-avgustga qadar dolzarb 30 kun oyligi belgilangan, mana bir necha kun o'tishiga qaramasdan, menimcha Favqulodda vaziyatlar vazirligi tomonidan ko'plab ishlar amalga oshirildi. Qanday ishlar amalga oshirildi va kelgusida rejalar qanday? Birinchi navbatda Favqulodda vaziyatlar vazirligi bu shu tadbir o'tkazish bo'yicha komissiya tashkil etilgan. Favqulodda vaziyatlar vazirligida aniq vazifalar belgilab olingan, joylarga mas'ul xodimlar jalb qilingan. Joylarda butun tashkilot korxona rahbariyatini, mas'ul xodimlarini, hokimlik organlari mas'ul xodimlari bilan birgalikda, ayniqsa aholi gavjum bo'ladigan joylar, yirik bozorlar, portlash yonish xavfi bo'lgan obyektlar, o'ta muhim toifalangan obyektlarda profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Bundan tashqari mana shahar hududidan olis hududda joylashgan bolalar yozgi dam olish oromgohlari bor. Bu tog'li hududlarda joylashgan. U yerga yog'in qutqaruv avtomobillari borish ham qiyin. O'tgan xodimlarimiz biriktirilgan. Ular tomonidan ham kunlik yog'inga qarshi rejim ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari butun shaxsiy tarkibimizni aholi uy-joy fondlariga, ya'ni uy-joy sektorlariga biriktirilib, u yerga uyma-uy yurib, yong'inga qarshi targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari, yirik obyektlarimizda profilakt tadbirlarga hudud elektr tarmoqlari AJ, hudud gaz ta'minoti AJ korxonalaridan va boshqa tegishli davlat idoralaridan mas'ul xodimlar jalb qilinib, reydlar o'tkazilmoqda. Xabaringizlar bor, mana yaqinda 12-iyun kuni Farg'ona viloyati Qo'qon shahrida bozori bilan bog'liq yirik yong'in sodir bo'ldi. Yong'inlarni kelib chiqish sabablari o'rganildi. Ayniqsa shu bozorlarda ozonlarning asosiy o'tish yo'laklariga savdo rastalarini betartib qo'yilishi, bu tashkilot rahbarlari tomonidan buni to'liq nazoratga olinmagan natijasida yong'inlar keng maydonga tarqalishiga va uni bartaraf etish ancha qiyinlashtirishga olib keldi. Shu munosabat bilan hozir butun hokimlik organlari mas'ul xodimlar bilan birgalikda
şu bozorlarni asosan tartibga keltirish ishlari olib borilmoqda. Jaloliddinaka mana mutaxassis sifatida yozni issiq kunlarda aholiga qanday tavsiya bergan bo'lardingiz? Nimalarni qilish mumkin, nimalardan ehtiyot bo'lish kerak? Ekran orqali yurtdoshlarimiz ham hozir qiziqib tomosha qilishayotgan bo'lsa kerak. Ayni yoz mavsumida. Ayni yoz mavsumida masalan, eng hammaga ma'lum xonani sovutish uchun konditsionerdan foydalanadi. Konditsioner ham bitta xonaga kvadrat metr shu 12 kvadrat, 20 kvadrat, ma'lum bir kvadratga mo'ljallangan, bu xona uchun mo'ljallangan konditsioner, lekin ko'p hollarda o'zimiz ko'p xato qilamiz. Bitta xonadan emas, butun xonadonni sovutish uchun unga shu xonadonni eshiklarini, yo'laklarni eshiklarini ochib, butun xonadonni sovutish ishlari olib boriladi. Bunda shu konditsionerga belgilangan havo harorati darajasini belgilab qo'yamiz, masalan 16 dan shu nechidir 20 gacha, masalan 23 gacha. Bu havo haroratiga to'g'ri kelmaydi, chunki tashqarida kur issiq. Bitta xona emas, boshqa xonalar ham ochiq eshiklari 23 gradus havo haroratini ushlab turish uchun konditsioner bu havo haroratiga kelmaydi-ku, masalan 23 gradus bo'lib qolsa, o'zi datchiklar ishlab to'xtaydi konditsioner, to'g'rimi? Paytda dam oladi motor, dvigatel yoki fen qismi. Lekin unaqa havo haroratiga bitta xona emas, butun xonadan bo'layotgani uchun doimiy ishlashga to'g'ri keladi konditsioner. Keyin natijada shu konditsionerdan texnik nosozlik kelib chiqadi. Bundan yo'riq konditsionerdan foydalanish qoidasi buziladi. Sovutgichdan foydalanish qoidasi buziladi. Keyin elektr simlarida ham ortiqcha yuklama paydo bo'ladi. Bu demak, butun elektr tizimiga, uy elektr tizimiga keyin borib, transformator podstansiyalarida ortiqcha yuklanish paydo bo'ladi. Qattadir shu elektr simlarini eskirgan joyi bo'lsa yoki elektr simlariga noto'g'ri qo'yilgan avtomatlar, saqlagich noto'g'ri qo'yilgan bo'lsa, bu ortiqcha yuklanishdan qisqa tutashuvlar kelib chiqadi. O'z navbatida bu yong'inlarga olib keladi. O'shaning uchun havo konditsionerdan foydalanishda ham uni ozgina dam oltirib, o'sha belgilangan kvadratga mo'ljallangan konditsionerdan o'sha dam oltirib ishlatish. O'zining imkoniyati doirasida foydalanish. Menimcha bu juda ham foydali ma'lumot bo'ldi, chunki ko'pchilik shunday qiladi. Shamollab qolmay deb ham eshiklarni ochib qo'yib, konditsionerni katta maydonni sovutishga ishlatishadi. Men ham o'zim uchun hozir bilib oldim, menimcha yangilik bo'ldi. Bu ishlaveradi, ishlaveradi, keyin oxirisi dam olmagandan keyin texnik jihoz baribir nosozlik kelgandan keyin baribir o'z navbatida avariya holatiga olib keladi. Demak, aziz muxlislar, konditsionerni ham o'z maydoniga yarasha joyini sovutishga mo'ljallangan xuddi shunday ishlatish kerak ekan. Jaloliddin aka, yana qanday tavsiyalar berasiz? Hozirgi paytda mana kunning jaziram paytlarida yo'llarni ko'rsangiz yoki korxona tashkilotlarini hududlarini ko'rsangiz, quruq o'tlar. Uni o'z vaqtida tozalanmagan, ya'ni qurg'otlarni shu ko'kargan paytlarida tozalab tashlash tavsiya etiladi. Qurigan paytida uni tozalash ham qiyin birmuncha. Ko'p hollarda fuqarolarimiz uni yoqib, undan yoqib yuborishadi, ya'ni hududni tozalash maqsadida. Bu tepasi turib yoqish, bu nazoratdagi yonish deyiladi-da. Lekin u nazoratdan chiqib ketsa, bu yong'inga olib keladi. Ya'ni o'sha yoqayotgan joyda shamol bo'lishi mumkin yoki u boshqa o'tinga yoki boshqa quruq o'tga o'tib keng joyga tarqalib ketsa, bu yong'in bo'ladi. Bu yong'inga katta yonish, yong'in jarayoni o'sha quruq o'tdan binolarga, inshootlarga o'tib ketsa, bu o'zini xavfli jihati bor. Shuning uchun hududlarni quruq o'tlardan tozalash maqsadida uni yoqib yubormaslikni so'rab qolamiz. Keyin hozirgi paytda bolalar yozgi mavsumda ta'tilda, uyda o'tiribdi, lekin afsuski hamma ota-onalar ishda, ularga ta'til qarovsiz qoldirilgan bolalar, o'shaning uchun yosh bolalarni ham uyda yolg'iz qarovsiz qoldirish kerak emas. Iloji boricha, chunki bolalar juda anaqa qiziquvchan, sho'x bo'ladi, ularga bu olovli ishlar ancha qiziq bo'lgani uchun ular shu yon xavfsizlik qoidalarini buzib qo'yishlari mumkin. Bu borada albatta biz ota-onalardan alohida iltimos qilib qolgan bo'lar edik bolajonlarni qarovsiz qoldirmaslik uchun. Jaloliddin aka, albatta bu borada biz oylik doirasida yana kelgusi ko'rsatuvlarimizda bu borada suhbatlarimizni davom ettiramiz, qiziqarli ma'lumotlarni berishda davom etamiz. Hozircha esa berilgan ma'lumotlar uchun katta rahmat. Shifoiyatingizda muvaffaqiyat tilaymiz. Oylik doirasidagi barcha rejalar muvaffaqiyatli amalga oshirilsin. Foydali bo'lgan ma'lumotlarni yetkazganingiz uchun tashakkur.